Assalomu alaykum. Siz Hikvision Kokant kanalidasiz. Hikvision 16 talik divirini prashivka qilib ko'rdik. Mana divirimiz nima deydi? 7116 HQHI kabir. Oxirgi harfi E. Faqat bu joyda ko'rsatmagan, nakligasini ko'rsatib o'tamiz. Prashivka qilganimizdan keyin mana versiyasi 470143. 2022-yil 6-oy 23-kunda chiqqan prashivka. 16 kanalli diver o'zi 16 plus 2 bo'ladi, ya'ni 16 ta HD kamera, 2 ta IP kamera o'qiydi. Biz buni mana bu joyda rasherini IP rejim bor. Mana shuni yoqsak 16 plus 8 bo'ladi. 16 ta HD kamera, 8 ta biz buni rasherini IP rejimini yoqsak, bunda 16 ta HD kamera, 8 ta IP kamera bo'ladi. İstese 24 ta IP kamera qilib ishlatishingiz mumkin. Faqat biz bunu rasherit qilsak, mana bu funksiyalar ishlamaydi. Ya'ni mana buni o'zida chelavek transport, ya'ni odam bilan mashina ajratilgan bo'lgan. 4 ta kanalida mana shu narsa ishlaydi. Undan tashqari mana yangi prashivkada chelavek transport, ya'ni odam bilan mashinani ajratadigan bo'lgan hamma kanallarni mana shunaqa 4 ta smart sabidiga qo'shilgan, ya'ni 4 ta kanalga biz liniya yoki vitrajeni yoqib ishlatsak bo'ladi bularni. Faqat bu holatda bunda masalan biz buni perchisli liniyasini yoqamiz desek, detektor divizhenie o'chadi. Mana detektor divizhenie o'chadi, o'rniga liniya yondi. Mana shuna qilib 4 ta kanalini ishlatsak bo'ladi. Undan tashqari bu 5 megapikselgacha IP kamera o'qiydi. Hozir bizda rashid bo'lmagan holatida mana o'zi 2 ta IP kamera o'qiydi. Agar buni rashid qilsa 8 ta IP kamera o'qiydi, lekin mana bu smart sabitkalarni ishlatib bo'lmaydi. Qidiruvlar mana Nvidia'niki bilan bir xil bo'ldi. Yonishi ham Nvidia logosi bilan bir xil. Mana men hozir chelavekni rasmini bossam, faqat odam bor joylarni o'zi ajratib qo'ygan mana. Men mashinani bosaman, umuman ko'rsatmaydi. Hozir kamerani xonani ichida turganligi uchun umuman mashinani olmagan. Nvidia bilan bir xil bo'lib, zapisda faqat odam bor holatini yoki faqat mashina bor holatini ko'rsa bo'ladigan qilib qo'yildi yangi prashivkada. Bundan tashqari mana bu holatda ekranni chekkasiga urib bo'ladi. Odamlarni, mashinalarni o'zi tashab boradi. Bu joylarda mana bu holatda bizda odamlarni zapis qilgani bor. Hozircha aytarli o'zgargan funksiyalar mana shular. Keyin mana bu joyda Wi-Fi qo'shilgan. Wi-Fi datchik qo'yib, uni ham ishlatib ko'rib, videosini qilamiz. Asosiy hozir o'zgargan joylari mana shulardan iborat edi. Hozircha hammaga rahmat. Salomat bo'lasizlar.